aqida nima aqida so'zi arabcha aqada fe'lidan olingan bo'lib bir narsani ikkinchisiga mahkam bog'lash ma'nosini anglatadi bu so'zning jami ko'plik shakli aqoid bo'ladi islom aqidasi musulmon insonni ma'lum bir narsalar bilan mahkam bog'lab turadigan e'tiqodlar majmuasidir aslida biror narsaga e'tiqod qilish uchun uni hech qanday shubha qoldirmaydigan darajada yaxshi bilish kerak buning uchun avvalo o'sha narsani idrok qilish kerak keyin esa o'sha hissiy idrok ilmiy ma'rifatga aylanishi lozim so'ngra zamon o'tishi boshqa dalillarning sobit bo'lishi ila o'sha ilmimiz tasdiqlanadi va unga bo'lgan ishonchimiz kuchli bo'ladi mazkur ilmga bo'lgan ishonch ongimizda mustahkam ravishda qaror topganidan so'ng u bizning aqlimizga va qiladigan ishlarimizga o'z ta'sirini o'tkazadigan bo'ladi qachonki ma'lum bir ilm bizning fikrimizga aylanib his tuyg'ularimizni yo'llaydigan va harakatlarimizni boshqaradigan holga yetganda aqidaga aylangan bo'ladi demak aqida ilmga asnoslangan bo'lishi lozim